olasizmi? Sizga fermerlar qanday masalalar bilan ko'proq murojaat etyapti? Ularni yer olishi va berishi qanday qonunlar bilan tartibga solinadi? Mana tadbirkorning ko'kragidan itarib, uning da'vosini rad qilib tashlash avjiga chiqib ketgan. Respublika bo'yicha hozir salkam 50% fermer xo'jaligining qo'lida yer ijara shartnomasi mavjud emas. Nimaga? Bu esa qonunbuzar hokimlarga, bu esa qonunbuzar yer resurslari kadastr bo'limlariga qo'l keladi. Fermer bilmaydi, chunki uni bilmaydi, huquqiy savodi yo'q. Buni tuman hokimligi, yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining kotibi, kadastr bo'limlari yaxshi biladi. Birinchi etapda qonuniy manfaatini hokim poymol qildimi? Qonuniy manfaati poymol qilingan hokimning qarorini sudam. Ammo shunday qo'llab-quvvatlab buni da'vosini rad qilish avjiga chiqib ketgan. Bu respublika bo'yicha maddalab ketayotgan kasallik bu. O'zgartira olmaydi. Qachonki xalq deputatlari kengashining raisi boshqa shaxs bo'lsa, tuman hokimi bo'lmasdan boshqa shaxs bo'lsa, bunda haligi amalga oshirilgan islohotlarimiz amaliyotda o'zining kuchini ko'rsatadi. Klasterlarning taqdiri bilan bog'liq nizolar ko'rilayotgan jarayonda ularning faoliyatini tartibga soluvchi qonun bo'lmagandan keyin kelgusida sudlar tomonidan ham qonuniy qaror qabul qilib bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Kunuzdagi erkin suhbatlarimizni yana davom ettiramiz. Bugun biz ko'rsatuvimizda O'zbekiston Fermerlar kengashi huquqshunosi Chorixon Qodirov bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chorixon aka, biz sizni mehmoningiz bo'lib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Bugungi gaplashmoqchi va muhokama etib suhbatlashmoqchi bo'lgan mavzumiz juda ham muhim. Bu ham bo'lsa fermerlarni huquqlari va ularning mana shu yerlarni olish va ularni zaxiraga qaytarib berish jarayonlarini qanday amalga oshirilayotgani to'g'risida. Biz ko'pchiligimiz bilamiz, avvaldan o'sha fermer xo'jaliklari bir necha bosqichda isloh bo'lib keldi. Bugungi kunda mana shu O'zbekiston Fermerlar kengashi tashkil etilgan va ular barcha fermerlarni, dehqon va tomorqa yer egalarini o'z ichiga nima deydi, birlashtiradi. Shulardan kelib chiqib ayta olasizmi? Sizga fermerlar qanday masalalar bilan ko'proq murojaat etyapti? Ularni yer olishi va berishi qanday qonunlar bilan tartibga solinadi? Dastlab tender tanlovi asosida amalga oshiriladi. Tender tanlovi jarayonida g'olib deb topilgan talabgorga tuman hokimining qarori bilan yer beriladi. Shundan so'ng tuman hokimining qarori aslini olib qarasa, tanlov g'olibi deb topilgandan keyin tuman hokimi qarori qabul qilingandan so'ng 3 kun ichida endi tegishli qaror bor, hukumatning 476 sonli qarori bo'yicha 3 kun ichida shu tuman hokimining yer ajratish to'g'risidagi qarori viloyat yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasiga yuborilishi kerak. Viloyat yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining raisi viloyat hokimi hisoblanadi, kotibi yer resurslari davlat kadastr boshqarmasining boshlig'i hisoblanadi. Bu qaror qaytib kelgandan keyin 5 kun muddat ichida yer ijara shartnomasini tuman yer resurslari davlat kadastr bo'limi tomonidan 5 kun muddat ichida rasmiylashtirib, bir tomoniga shartnomaning bir tomoniga yer ijara shartnomasi berishning bir tomoniga tuman hokimi imzolaydi, ikkinchi tomoniga fermer xo'jaligi boshlig'i tomonidan imzolanib, yer resurslari davlat kadastr bo'limidan davlat ro'yxatidan o'tkazilib, qonuniy hujjat rasmiylashtirib, fermer xo'jaligi boshlig'iga taqdim etilishi kerak. Shundagina fermer xo'jaligida yerga nisbatan egalik huquqi paydo bo'ladi. Lekin siz boshida aytib o'tdingiz, u tenderda qatnashib, tuman hokimining qarorini olsa dedingiz. Mana shu joyda ko'pchilik fermerlarda, ko'pchilik dehqonlarda, umuman dehqon fermer emas, barcha fuqarolarda muammolar kelib chiqadi. Bu ya'ni kim? Manfaatlar to'qnashuvi, hokimiyatdagi sarsongarchilik, unga bor, bunga bor degan o'sha byurokratik bosqichlardan o'tish kerak. Mana shu joyga to'xtalib o'tsangiz, bu narsa hozir samarali ishlayaptimi? Buning men amaliyotini, hujjatlarda, qonuniy hujjatlarda ko'rsatilgan amaliyotini aytdim. Endi hayotda qanday, amaliyotda qanday? Siz o'rinli savol beryapsiz. Amaliyotda hozir fermer xo'jaliklarining respublika bo'yicha agar mening gapimni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda kim eshitsa, rahbarlar bundan xulosa chiqarish kerakki, respublika bo'yicha hozir salkam 50% fermer xo'jaligining qo'lida yer ijara shartnomasi mavjud emas. Nimaga? Mana shu men yuqorida aytib o'tgan talablarga rioya qilinmaganligi. Fermer xo'jaligi to'g'risida qonunning 11-moddasida aytib qo'yibdi. Shu yer ijara shartnomasini kadastr bo'limlari tomonidan rasmiylashtirib, byudjet mablag'lari hisobidan kadastr tomonidan rasmiylashtirib berish va ularga shu vazifa zimmasiga yuklatilganligi ochiq-oydin ko'rsatib qo'yilgan. Lekin aslida hozir shu kecha kunimizda taftish qiladigan bo'lsa, respublika bo'yicha salkam tashkil qilingan fermer xo'jaligining 50% yer ijara shartnomasi mavjud emas. Nimaga?
Bu yüzden yer resurslari davlat kadastr bo'limlari tomonidan o'zini zimmasiga yuklatilgan vazifalarni yetarli darajada bajarmaganligining oqibatida mana shu yer ijara shartnomalari ular qo'lda mavjud emas. Bu bularga qanday to'sqinlik olib keladi deyish mumkin. Bu mana tuman hokimi tomonidan fermer xo'jaligining yer bilan bog'liq taqdirini hal qilayotgan jarayonda mana bu tuman hokimi istagan paytda o'zining noqonuniy qarorini chiqarib yer ijara shartnomasi yo'qligini o'zi biladi-da. Turli vajlar bilan. Turli xil vajlar bilan yerini olib qo'yishda, olib qo'ygandan so'ng qayerda to'sqinlik paydo bo'ladi? Fermer xo'jaligi mening qonuniy manfaatim poymol bo'ldi deb ma'muriy sudlarga tuman hokimining qarorini haqqi emas deb topish to'g'risida da'vo ariza bergan paytda sudlar sizni yerga egalik huquqingiz mavjud emas ekan, sizni yer ijara shartnomangiz mavjud emas ekan deb mana tadbirkorning ko'kragidan atarib, uning da'vosini rad qilib tashlash avjiga chiqib ketgan. Bu esa qonunbuzar hokimlarga, bu esa qonunbuzar yer resurslari kadastr bo'limlariga qo'l keladi. Nimaga? Fermer tiklanmaslik kerak. Qonuniy manfaat haqiqatan poymol qilingan. Yerga oid qonun normalariga rioya qilinmagan tartibda, masalan, O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 24-moddasi tartibiga rioya qilinmagan holda, O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 36-moddasi tartiblariga rioya qilinmagan holda, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 384-moddasida ko'rsatilgan shartnoma munosabatlar tartibga solish to'g'risidagi qonun normalariga rioya qilinmagan holda ularning yer ijara shartnomasi yoki yerlar zahraga olinib qo'yilgan, sudlarga da'vo ariza berganda esa sudlar vaj keltiradi. Yer ijara shartnomangiz yo'q ekan, yerga nisbatan sizda egalik huquqi mavjud emas degan vaj bilan uning da'vosini o'tkazdirmay tashlaydi. Bunga nima sabab? Birinchi buyruq o'sha yer resurslari davlat kadastr bo'limlari tomonidan fermer xo'jaliklariga belgilangan tartib normalariga qarab o'z vaqtida yer ijara shartnomasi rasmiylashtirib berilmaganligi sabab deb hisoblayman. Chorxon aka, mana shu holatda butun mana aytyapsiz, deyarli 50% faoliyat olib borayotgan fermerlarning xo'jaliklarida mana shunday holat yuzaga kelgan deyapsiz. Bu holatni bo'lishligi tabiiymi, bu qonuniymi va tuman hokimliklari bunga qanday munosabatda bo'ladi? Endi shu o'rinda bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, tuman hokimlari mana shu belgilangan qonun qoida tartiblarga rioya qilish kerak. Tuman hokimlarining eng katta xatosi mana shu talabgor sifatida yerni yutib olib, fermer sifatida tuman hokimining qarori chiqqandan so'ng tuman hokimi chiqargan qaror 3 kun muddat ichida viloyat yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasiga kelib tushmaydi. Bu belgilangan tartib taomilda mana shu yerda tuman hokimliklari tomonidan buziladi. Keyin tuman hokimliklarining bu qarorlari viloyat yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasida ko'rib chiqilmagandan so'ng, viloyat hokimi tomonidan tasdiqlanmagandan so'ng hukumatning 476 qarorida ko'rsatilgan 5 kunlik muddat ichida yer ijara shartnomasi berish tartibi batamom buziladi. Bu tartib buzilganligini fermer bilmaydi, chunki uni bilmaydi, huquqiy savodi yo'q. Buni tuman hokimligi yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining kotibi kadastr bo'limlari yaxshi biladi. Bunday holatda aslini olib qarasangiz, yer to'g'risidagi yer kodeksi talablari bo'yicha bu yer ajratish to'g'risida tuman hokimining bunday qarori chiqqani bilan viloyat hokimligiga tasdiqlanmagandan keyin yer ijara shartnomasi qo'lida mavjud bo'lmagandan keyin bu yerga nisbatan unda foydalanish munosabati paydo bo'lmaydi. Huquqiy munosabat paydo bo'lmaydi. Vakolat huquq paydo bo'lmaydi. Yerga nisbatan unda egalik huquqi paydo bo'lmaydi. Lekin dalaga chiqib men fermer ekanman deb ichki ishlar bo'limidan ruxsat oladi, peshat oladi, soliqdan ro'yxatdan o'tadi, yerga soliq to'lab kelaveradi. Mana imtiyozli kreditlardan olib kelaveradi, kontraktatsiya shartnomasi tuzuv rejalarni bajarib kelaveradi, lekin orqasida qarasangiz, uning yerga nisbatan egalik huquqini tasdiqlovchi ijara shartnomasi mavjud emas. Bitta faqat tuman hokimining qarori bo'lgan bo'ladi. Bitta tuman hokimining qaroriga asoslangan holda mana shu ishlar tashkil qilib kelinaveradi, lekin unga yerga nisbatan egalik huquqini tasdiqlovchi hujjat bo'lmagandan keyin kelgusi etaplarda uning bironta qonuniy manfaatlari poymol bo'lgan jarayonlarda uning huquqlarini, haq-huquqlarini himoya qilishda haligi istagan paytda sudlar tomonidan sizning yerga nisbatan egalik huquqingiz mavjud emas ekan, ijara shartnomangiz mavjud emas ekan degan vaj bilan uning murojaatini, da'vosini rad qilib tashlash yo'li bilan birinchi etapda qonuniy manfaatini hokim poymol qildimi, qonuniy manfaati poymol qilingan hokimning qarorini sudam. Ammo shunday qo'llab-quvvatlab buning da'vosini rad qilish avjiga chiqib ketgan. Bu respublika bo'yicha maddalab ketayotgan kasallik bu. Buni o'z vaqtida oldini olishimiz kerak. Hozir mana bitta kamchilik to'g'risida gaplashib o'tyapmiz, lekin bundan tashqari yer olayotgan paytda negadir juda ko'p narsalar to'g'ridan-to'g'ri hokim shaxsiga bog'lanib qolyapti. Bu narsaga qo'shilasizmi? Hokim shaxsiga bog'lanib qolishligi shundan iboratki, tuman hokimlari tomonidan buni agar ijtimoiy tarmoqlarda meni eshitib turgan tuman hokimlari bo'ladigan bo'lsa, o'sha tuman hokimlari kadastr bo'limlariga qani qaysi joyda zahrada yer mavjud deb uni chaqirib olib suhbatni olgandan keyin mana shu joyda loyiha qilgan deb
tuman hokimining topshirig'iga ko'ra loyiha qilinadi. Undan tashqari tanlov o'tkazish jarayonlarida ham tuman hokimlarining shaxsan o'zining aralashuvisiz yer berilmaydi. Kadastr bo'limlari tomonidan tanlov o'tkazish to'g'risida e'lonlar berilib, loyihalar e'lon qilingani bilan baribir tuman hokimining aralashuvisiz, tuman hokimining rahbarligisiz bir qarish ham yer talabgorga ham, yangi tashkil qilayotgan fermerga ham yoki boshqa qishloq xo'jalik korxonasi tashkil qilish istagidagi tadbirkorga ham berilmaydi. Demak, bu rostdan ham juda bir-biriga juda ham bog'lanib ketgan holat, jarayon hisoblanadi, shunaqami? Xuddi shunday. Shuning uchun hozirgi kunda elektron tarzda, elektron tanlov asosida yer berish tartiblari o'rnatilmoqda. Endi bundan buyog'i talabgorlar elektron savdo orqali, elektron tanlov orqali fermer tanlovda yutib olsa fermer xo'jaligi tashkil qilinishi. Siz hozir kuzatib kelayotgan, amalda bo'lib kelgan o'sha yer berish tartibini yanada takomillashtirish uchun, tizimni isloh etish uchun qanaqa takliflaringiz bor? Tizimda isloh etish balkim hali barvaqtroqdir. Men o'ylaymanki, O'zbekiston Respublikasi yer kodeksi amaldagi kodeks da ayrim bo'shliqlar, kamchiliklar bor. Bundan tashqari ana shu mahalliy hokimiyatlar to'g'risidagi qonunlarda ham ayrim kamchiliklar, bo'shliqlar bor. Mana shu birinchi navbatda mahalliy hokimiyatlar to'g'risidagi qonunda isloh qilish kerak. Qonunchilikka tub o'zgarish kiritilishi kerak. Aynan qaysi jihatlarini o'zgartirish kerak deb o'ylaysiz? O'zgartirish kiritilishi kerak bo'lsa, mana men bittagina misol aytaman. Shu mahalliy hokimiyatlar to'g'risidagi qonunning 10-moddasiga e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, shu yerda bitta gap ketadi. Viloyat, tuman, shahar hokimi korxonalar, muassasalar, tashkilotlar dehqon xo'jaliklari va fuqarolarga egalik qilish, foydalanish uchun va ijaraga yer berishga, bu subyektlarning yerga egalik qilish va yerdan foydalanish huquqini to'xtatib qo'yishga, shuningdek yerlarni olib qo'yishga haqli bo'lib, qabul qilingan bu xususdagi qarorlar xalq deputatlari tegishli kengashi tomonidan tasdiqlanadi degan norma kiritilgan. Ana bu qonunda ichidagi bo'shliqqa e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, yerni olib qo'yishga, to'xtatib qo'yishga haqli bo'lib degan gapda qonunda belgilangan tartibga ko'ra haqli bo'lib degan jumla kiritilmaganligi uchun hokimlar hozir, "Ya men hokim ekanman, yerning egasi men ekanman, istagan paytda yerni olib qo'yishga mening mana shu moddada ko'rsatib qo'ygan ekan, haqli ekanman" deb qonunlarni to'g'ri tushunmasdan, to'g'ri talqin qilmaganligi oqibatida mana xuddi shunday kamchiliklarga yo'l qo'yilmoqda. Byurokratik to'siq qonunlardagi bo'shliq borligidan kelib chiqmoqda. Men ochiq aytaman, buni tajribali hokimlarimiz biladi, amaliyotchi prokurorlarimiz ham yaxshi biladi. Shu o'rinda yerlarni olib qo'yishga haqli bo'lib deganda, qonunda belgilangan tartibda haqli bo'lib degan bir jumla qolib ketganligi bilan qonunda bo'shliq bor. Bu o'tgan yillar davomida shuncha muammolar keltirib chiqardi. Bu esa hokimlarga cheksiz imkoniyatlar beruvchi modda bo'lib ko'rinib turibdi. Hokim istagan paytda men shuningdek yerlarni olib qo'yishga haqli bo'lib degan menga vakolat berilgan ekan deydi, lekin aslida unga hokimga qonunda belgilangan tartibda yerlarni olib qo'yishga haqli ekanligini tegidan aslida sezmaydi, his qilmaydi. Hozir ayni paytda xuddi mana shu modda ustida ishlar olib borilmoqda va yangilangan tahrirda esa bu narsa keyin mahalliy o'sha deputatlar kengashiga o'tkazilmoqda, mana shu vakolat. Lekin mana shu kengashga ham tuman hokimining raislik qilishligi bu holatni o'zgartira oladimi? O'zgartira olmaydi. Qachonki xalq deputatlari kengashining raisi boshqa shaxs bo'lsa, tuman hokimi bo'lmasdan boshqa shaxs bo'lsa, bunda amalga oshirilgan islohotlarimiz amaliyotda o'zining kuchini ko'rsatadi. Qisman qanaqadir natija beradi bu. Bu agar xalq deputatlari kengashining raisi tuman hokimi bo'lmasagina, yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining raisi tuman hokimi bo'lmasagina, bu islohotlar o'z kuchini ko'rsatishini, samarasini berishi mumkin. Bo'lmasa uni umidda bo'lish kerak emas. Chorraxona aka, bevosita biz suhbatimizda fermer xo'jaliklaridan yerni olish masalasida gaplashyapmiz. Endi bu yerni olish masalalarida siz turli yillar davomida turlicha holatlarga duch kelgansiz. Oxirgi paytda qaysi holatlar bilan yerni olib qo'yish ko'p avjiga chiqqan? Juda o'rinli, ahamiyatli savol berdingiz. Agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining ma'muriy sudlov hay'atida
bir qancha fermer xo'jaliklarining qonuniy manfaatlarini tiklash to'g'risida da'vozalarimizni himoya qildik. E'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, haligi tuman hokimlari tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarning eng asosiy jiddiy xatoga berilayotganligi birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 24-moddasiga rioya qilmasdan turib, yerini zaxiraga olib qo'yib, istagan paytda tanlovga qo'yib, boshqa fermer xo'jaliklari tashkil qilib yerni berib yuborish avjiga chiqqan edi. Bu nima? O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 24-moddasida nima deyilgan? Birinchi navbatda fermer xo'jaligining yer ijara shartnomasi ixtiyoriy kelishuvga asosan ijara shartnomasi bekor qilinishi lozimligi normasi bor. Ikkinchi tartibda esa sud qaroriga ko'ra yer ijara shartnomasini bekor qilish degan norma kiritilgan. Tuman hokimlari shunchalik darajada haligi qiladiki, o'zining qo'l ostidagi xodimlarga topshiriq beradi. Sen bor falonchaning yerini zaxiraga topshirish to'g'risida arizasini olib kel deydi-da, undan arizani olib keldirib, o'zini ixtiyoriy ravishda yerdan foydalanishdan voz kechgan shaxsga sun'iy ravishda aylantirib, uning yerini zaxiraga olib, ijara shartnomasini bekor qilib yuborish mana shu avj olib ketgan. Bu endi ikkinchi tuman hokimlarining bir kamchiligi, tuman hokimligidagi o'rtoqlarimiz intizomsiz yer ijara shartnomasi shartlarini, tartiblarini buzgan fermer xo'jaliklarining yer ijara shartnomasini bekor qilish haqida sudlarga da'voza kiritmasdan yerini olib qo'yish avjiga chiqib ketgan. Haloli bo'lsin, fermer yerdan ixtiyoriy ravishda voz kechdimi, fermerlar kengashiga bersin, mana belgilangan tartib bo'yicha mana 3 kun ichida siz xulosa bering. Shu fermer xo'jaligining boshlig'i yerdan ixtiyoriy ravishda foydalanishdan voz kechyaptimi, yo'qmi? O'rganib xulosa bering deydi. Belgilangan tartib bo'yicha. Bu holatlarga yo'l qo'yilmaydi-da. Ochiqdan ochiq zaxiraga olish to'g'risida arizasini olasa turib tuman hokimlari qaror chiqarib beraveradi. Mening qo'limda agar amaliyotdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsa, kuni kechagina Forish tuman hokimining qarorining haqqi emasligi to'g'risida kiritilgan da'voza bo'yicha kechagina ishni Zafarobod tuman ma'muriy sudida ko'rib chiqdik. Shunda agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, 2018-yil 30-dekabr kuni 2495 sonli qaror qabul qilyapti Forish tumani hokimi. Agar uni olib qaraydigan bo'lsangiz, Forish tuman hokimining qarori shunday qarasangiz, O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 36-moddasi 1-qismiga ko'ra va sessiyaning 2018-yil 28-dekabrdagi 35/176 sonli sessiya qaroriga ko'ra buning yer ijara shartnomasi bekor qilinsin degan mazmunda qaror chiqqan. Bu qarorning qonuniyligini olib o'rganib qaraydigan bo'lsak, u tadbirkorning yerdan ixtiyoriy ravishda voz kechish to'g'risida arizasi mavjud emas. Arizasi mavjud bo'lmagandan keyin tuman hokimi O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 36-moddasi 1-bandini qo'llab, buning yerini ijara shartnomasi bekor qilishga haqli emas. Bunday holatda tuman hokimining qarori soxta. Nimaga soxta? Yerdan ixtiyoriy ravishda voz kechganligi to'g'risida arizasi bo'lmagandan keyin bunday moddiy huquq normasini qo'llagan holda tuman hokimi qaror qabul qilinishi soxta deb ataladi. Bundan tashqari 28-dekabr 2018-yildagi sessiyaning qarorini shu yer ijara shartnomasini bekor qilishga asos qilib olyapti. Bunday holatda ham tuman xalq deputatlari tuman kengashining qarori bilan yer ijara shartnomasini bekor qilishga haqli emas. Mana mening qo'limda mahalliy hokimiyatlar to'g'risida qonun turibdi. Kecha sudda ham xuddi shu narsani isbotlab berdim. Mahalliy hokimiyatlar to'g'risida qonunning 24-moddasiga ko'ra buni hamma bilish kerak. Xalq deputatlari tuman kengashining vakolatlari ko'rsatilgan. Bunda fermer xo'jaligining yer ijara shartnomasini bekor qilish vakolati berilmagan. Bunday holatda Forish tuman hokimining qarori har ikki holatda ham haqqi emas. Biz kecha juda kuchli tortishuv ishni ko'rish jarayonida katta tortishuvlar bo'ldi. Sudya haqiqatan bir adolatli, odil yigit ekan, odil inson ekan. Biz shu o'rinda mana shu Zafarobod tuman ma'muriy sudining sudyasiga, raisiga minnatdorman, rahmat aytaman. Nimagaki ishni adolatli ko'rdi. Biz tomonidan bizga isbotlash majburiyati yuklatilgan ekan, biz zimmamizga yuklatilgan vazifani bajarish jarayonida aynan tuman hokimining qarori qaysi hujjatlarga ko'ra vakolati yo'q holatda isbotlab berdik. Bundan tashqari qarorning aynan soxtaligini ham isbotlab berdik. Shundan keyin Zafarobod tuman ma'muriy sudi adolatli qaror qabul qildi. Bilasizmi, shu tadbirkorning ishi 5 marta suddan qaytgan. Hattoki O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining ma'muriy sudlar hayatining ham qarori bekor qilingan holda birinchi instansiyaga yuborilgan edi. Shu birinchi instansiyada, ya'ni Zafarobod tuman ma'muriy sudida mana shu kecha Forish tuman hokimining shu 2018-yil 30-dekabrdagi 2495 sonli soxta qarori haqqi emas deb topildi va tadbirkorning poymol bo'lgan qonuniy manfaatini tiklashga erishdik. Mana bunday holatlar respublika bo'yicha ko'p.
Nega unda u amalda yaxshi ijro etilmayapti shu tartib? Amalda yaxshi ijro etilmayotganligining sababi tuman hokimliklari tomonidan o'sha prezidentning farmoni bilan berilgan vakolat doirasidan fermerlar kengashining foydalanishiga yo'l bermayapti. Men masalan fermer xo'jaligining boshlig'i bo'ladigan bo'lsam, yerdan ixtiyoriy ravishda voz kechganlik to'g'risida arza beradigan bo'lsam, bu arzaning fermerlar kengashiga kelib tushgandan so'ng tuman fermerlar kengashida unga haqiqiy xulosalar berilmayapti. Nomigagina, yuzakigina xulosalar berilyapti. Mana e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, mana 2019-yil 9-yanvarda hukumatning 14 sonli maqbullashtirish to'g'risida qarori qabul qilindi. Va bundan keyin juda ko'p ishlar boshlandi. Mana shu hukumatning 14 sonli qarori qabul qilingandan keyin respublika bo'yicha fermer xo'jaliklarining juda ko'plab qonuniy manfaatlari poymol qilindi. Nimaga? Bu qaror o'zi aslida bu qaror eksperiment tariqasida qabul qilingan edi. Bu qaror bo'yicha paxtachilik, g'allachilik bo'yicha 100 gektar mo'ljallab, g'allachilik, sabzavotchilik bo'yicha 30 gektar kamida bo'lishi nazarda tutilgan mo'ljallangan edi, lekin bu qonunchilikda yo'q edi. Bu eksperiment tariqasida maqbullashtirish tartibida amalga oshirilishi kerak bo'lgan qarorni joylarda haligi tuman hokimliklari, yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasi raisi va uning kotiblari, yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining a'zolari ishchi guruhlar tomonidan joylarda shu qarorning ijrosini ta'minlash jarayonida o'ta haligi sustkashlikka, faoliyatsizlikka yo'l qo'yildi. Agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, men mana hukumatning 14 sonli qarorining tartibi bo'yicha qanday bo'lishi kerakligini, aslida tub mazmuni nimaga qaratilgan ekanligini bular to'g'ri tushunmasdan maqbullashtirish jarayonida fermer xo'jaliklarining ochiqdan ochiq arizasini olish yo'li bilan yerini olib qo'yib, haqiqiy bo'lmagan tanlovlar asosida yopiq yashirincha yo'llar bilan shunaqa boshqa fermerga berib yuborish avjiga chiqib ketdi. Mana bu kuni kecha men buni dalil bilan gapiradigan bo'lsam, Bo'ka tuman hokimi mana bu maqbullashtirish jarayonida qaror qabul qilyaptiki, tanlov o'zi aslida bu qaror bo'yicha ochiq oshkora tanlov asosida yerni bergan fermerga degan, lekin bu ochiq oshkora tanlov asosida berilmaganda iqtisodiy ko'rsatkichi nisbatan yuqori bo'lgan fermerga yerni berib yuborish yo'li bilan ikkinchi bir fermerning qonuniy manfaatini poymol qilgan. Nimaga? Aslini olib qaraydigan bo'lsangiz, Bo'ka tuman hokimligi tomonidan 14-sonli qarorda ochiq oshkora tanlovda ko'rsatilgan qonun qoidaga rioya qilingan holda yer berilsin fermerlarga degan joyi bor. Bu tartiblarga rioya qilmasdan iqtisodiy ko'rsatkichi yuqori bo'lgan fermerga yerni berib yuboryapti. Bu qonunchilik talabiga to'g'ri kelmaydi. Tanlov o'tkazish to'g'risida o'zi maxsus nizom bor. Maxsus nizom bo'yicha mana mening qo'limda mana shu qaror sudda ham mana proses davom etyapti. Men shunda ham aytdim, mana shu holat bo'yicha nizom tartiblari bo'yicha haqqi ahvol bo'yicha har bir yer berish realizatsiya qilish komissiyasining har bir a'zosi o'zining munosabatini bildirib, o'zi ball qo'yishi kerak edi. Oxirida yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining raisi, tuman hokimi bu ballarni mujassamlab, undan so'ng tanlov g'olibini e'lon qilish kerak edi. Bu belgilangan tartib qoidalarga rioya qilinmasdan iqtisodiy ko'rsatkichi falon fermer xo'jaliginiki yuqori ekanda bunga 30 ta kishidan iborat tartibdagi katta umumiy yig'ilish zalida berib beryapti. Bu mana bu belgilangan tartib qoidalarga, tartib taomillarga rioya qilmaslik oqibatida kelib chiqyapti. Sizningcha Chorixon aka, mana shu hozirgi paytda fermer xo'jaliklarini tuman hokimliklari bilan bo'lgan munosabatlari, umuman mahalliy hokimiyat idoralari bilan bo'lgan munosabatlari qonuniy hujjatlar asosida to'g'ri tartibga solingan, lekin amalda u ijro etilmayaptimi? Haqiqatan juda to'g'ri tartibga solingan. Fermer yer olmoqchi, talabgor yer olmoqchimi? Qonuniy tartib bor. Tanlov asosida yutadi, oladi. Qonuniy fermer xo'jaligi tashkil qilish ham hammasi qonun bilan, hukumatning qarorlari bilan ochiqdan ochiq belgilangan tartib taomillar bilan qonuniy mustahkamlab qo'yilgan. Agar tuman yer resurslari va davlat kadastr bo'limlari tomonidan bu endi men nima uchun ko'proq kadastr bo'limiga urg'u berayotganim sababi tuman hokimining hamma joyda yerni berishda, tanlov o'tkazishda yoki fermer xo'jalik tashkil qilishda hamisha ham tuman hokimining uni qo'li tegavermaydi. Aslini olib qarasangiz, tuman hokimi komissiya raisi bo'ladigan bo'lsa, yer berish va uni realizatsiya qilish komissiyasining kotibi kadastr bo'limi hisoblanadigan bo'lsa, tuman hokimining orqasida turgan eng ishonchli odam. Shu tanlov o'tkazish jarayonini, fermer xo'jaligiga yer berish tartiblarini, hammasining hujjatlarini kadastr bo'limlari tomonidan rasmiylashtiriladi. Chunki qayerda qanday bo'sh zaxirada yer bor, qayerda yoki fermer xo'jaliklari tugatilgan, o'sha joylarda zaxira bo'ladigan bo'lsa, o'shani loyihalashtiradigan, kelgusida shuning hujjatlarini, qonuniy hujjatlarni rasmiylashtiradigan, toki fermer xo'jaligining qo'liga qonuniy qarorlar qo'liga borib tushgunga qadar bo'lgan hamma hujjatlarni rasmiylashtirish o'sha komissiya kotibiga, kadastr bo'lim boshlig'iga yuklatilgan. Mana shu yerda
tuman yer haligi resurslari haligi va davlat kadastri bo'limining xodimlari tuman hokimlarining joyi kelganda oshkora aytishimiz kerak, yuzi shuvut bo'lishiga sababchi bo'lyapti. Bunga hammasiga tuman hokimining qo'li tegavermaydi. Shunaqa bo'lgandan keyin toza qo'l, toza qalb bilan ishga qo'l urish kerak. Agar yer berish tartibi, fermer xo'jaligini tashkil qilish tartibi, tugatish tartiblari hammasi qonunda to'liq mujassamlab, mustahkamlab qo'yilgan. Birorta uni o'zgartirish kiritishga hojati yo'q. Faqatgina mahalliy hokimlar to'g'risida qonunning 10-moddasidagi bo'shliqni bartaraf qilinishi kerak. Mana shu qonunda belgilangan yerlarni olib qo'yishga haqli bo'lib degan bandni yana qaytarib aytaman, yerlarni olib qo'yishga qonunda belgilangan tartibda haqli bo'lib degan bir jumlani kiritilsa, tuman hokimlari hech bo'lmasa qonunni salgina his qiladi. Hozirgi kunda shu modda ularga juda cheksiz imkoniyatlar berib turibdi. Noto'g'ri cheksiz imkoniyat berib turibdi. Bu qonun O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 24-moddasiga, O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 36-moddasi tartibiga, 38-moddasi tartibiga, 58-moddasi tartiblariga mana shu qonun zid. Tushunarli. Chorxon aka, lekin bu boshqa savolni endi hozir yuzaga keltirib chiqaradi, demak. Umuman unda bu sohada, bu yo'nalishda qonun ustuvorligini qanaqa qilib ta'minlash mumkin? Agar qonunlarimiz bo'lsa, tartiblarimiz juda yaxshi yozilgan bo'lsa, puxta pishiq bizning mexanizmlarimiz bo'lsa-yu, lekin qonun ustuvorligi bo'lmasa, buni qanaqa qilib unda amalga oshirish mumkin? Men agar lozim topsangiz, o'zimning shaxsiy fikrimni bayon qiladigan bo'lsam, qonunchilikda belgilangan tartib taomillar bor. Balki o'sha tartib taomillar to'g'risida, ma'muriy tartib taomillar to'g'risida qonunlar bor. Mana shu ma'muriy tartib taomillar to'g'risida qonunga og'ishmay amal qilinsa mana shu qonunga, yer kodeksiga og'ishmay amal qilinsa, yerga oid qonunchilik normalariga og'ishmasdan amal qilinsa, shundagina mana bu ijobiy natijalarga erishish mumkin. Lekin mana shu qonunlarga itoat etish, rioya etishni nazorat qiluvchi organ prokuraturani o'zi ham bir sektorning rahbari hisoblanadi. Bu o'zi manfaatlari to'qnashib ketmaydimi bular? Ana shuning uchun mana endi gapning indallasiga keladigan bo'lsa, juda o'rinli va juda maqsadli savol berdingiz. Men kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda o'zimning aynan shu masala bo'yicha munosabatimni bildirdim. Shu o'rinda bir narsa qiziqtiradi. Prokuror qonunlarning aniq va bir xilda og'ishmasdan korxona tashkilotlar tomonidan bajarilishini nazorat qiluvchi yagona nazorat qiluvchi organ prokuror. Prokurorda esa 4 ta sektorning a'zosi sifatida bunga qo'shimcha ish yuklab qo'yibdi. Bu o'rinda prokurorning endi ochiqini aytish kerak, umumiy nazorat faoliyati cheklanib qolmoqda. Tuman hokimi tomonidan mana shunaqa agrar sohada qarorlar qabul qilinayotgan jarayonda prokuror tomonidan ozroqqa hayiqish bor prokurorda. Nimaga? 4 ta sektor qoidasiga ko'ra, 4 ta sektor qoidasi, bu 4 ta sektor qoidasi degani muhtaram prezidentingiz aytgan joyi bor. Hokimni ishdan olsam 4 ta sektorni birga qo'shib ishdan olaman degan joyi bor. Shuning uchun men u prokurorlar ishdan ketib qolishdan qo'rqib, mana shu hayiqib turibdi. Bo'lmasa prokuror agar umumiy nazoratni to'laqonli amalga oshiradigan bo'lsa, gardanida turgan 4 ta sektorning ichida bitta sektor yuklanmasidan ozod qilinadigan bo'lsa, o'zining umumiy nazoratni amalga oshirishga yetarlicha imkoni ham bo'ladi, xolis bo'ladi, qonunlarni aniq va joylarda og'ishmasdan amalga oshirilishda, umumiy nazoratni yo'lga qo'yishda prokurorlik nazorati yo'lga qo'yish imkoniyati bo'ladi. Endi bir narsa savol tug'iladi shu o'rinda, nima uchun prokurorni bu yuklanmadan ozod qilinishi kerak? Mana moliya bo'limlarini olib qaraydigan bo'lsangiz, tumanda moliya bo'limlarining korxona tashkilotlari ichida ham, fermer ichida ham, tadbirkor ichida ham, xalq ichida ham moliya bo'limlarining obro'yi bor, o'rinli. Moliya bo'limlarining boshliqlarini haligi tuman prokurorini sektor a'zoligidan ozod qilib, moliya bo'limlarining boshliqlarini uning o'rniga sektor boshlig'i qilib tayinlab qo'ysa ham bo'ladi. Uddalak ishlar yuritiladi. Aynan agrar sohadagi faoliyatni yo'lga qo'yishda bitta sektor rahbari sifatida yoki tumanning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishini tumanni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan faoliyatni amalga oshirishda prokurorning o'rniga moliya bo'limining boshlig'ini sektor boshlig'i qilib qo'ysa, ular iqtisodchi, moliyachi ahvolda prokurorga qaraganda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga ko'proq hissa qo'shiladi. Ahvolni yaxshi biladi. Ko'p hammasi iqtisodchi, uni buxgalter, iqtisodchi, moliyachi. Prokurorga qaraganda uni ko'proq foydasi tegadi. Prokurorning o'rniga uni sektor boshlig'i qilib qo'yadigan bo'lsak, prokurorga qaraganda ko'proq foydasi tegadi. Prokurorning esa o'zining faoliyatini amalga oshirishga imkoniyat ochiladi.
Shuning uchun tuman prokurorini men haligi taklif bergan edimki, sektor boshlig'i yuklamasidan tuman prokurorini ozod qilinishi kerak. So'nggi savol o'rnida yana bir narsani so'ramoqchiman. Chorxon aka, mana endi siz kelgusi qadamlarni qanaqa ko'ryapsiz? Mana fermer xo'jaliklari, dehqonlar, tomorqa yeri egaliklari bular faoliyat yuritib kelyapti. Bular turlicha bir o'zgarishlarga moslashib boryapti. Bir yerni optimallashtirish borasida bir gap bo'ldi. Endi klasterlar masalasi ham bular bilan to'qnashyapti. Kelgusida bularni kayfiyati, bularni o'zgarishini qanaqa kuzatyapsiz? Men birinchi navbatda agrar sohadagi bitta kamchilik haqida gapiradigan bo'lsam, agrar sohada bitta juda jiddiy kamchilik bilan ishni boshladik. Klasterlarning qonuni yo'q edi. Qonuni yo'q tizim bilan ish boshlanib ketdi. Klasterlarning to'g'ri faoliyatini yo'lga qo'yish kerak, rivojlantirish kerak. Klasterlar befoyda tizim deb bo'lmaydi, foydali tizim. Lekin ularning qonuni yo'q edi shu kunga qadar. Kooperatsiyalar tashkil qildik, kooperatsiyalar ham hali tashkil qilinganmi, lekin qonuni yo'q. Qonuni yo'q tizimlarning faoliyatini amaliyotga joriy qilish jarayonida ehtiyotkorlik bilan ishga yondashish kerak. Uni huquqiy tizimini yaratish kerak. Avvalambor uni huquqiy tizimini yaratilishi kerak. Qonunchilikda klaster to'g'risida qonun bo'lmasa, kooperatsiya to'g'risida qonun ishlab chiqilgan, tasdiqlangan bo'lmasa, hozirgi kunda hukumatning ayrim qarorlari bilangina ularning faoliyatini muvofiqlashtirib kelinyapti. Shuning uchun tezlik bilan men qonunchilik tizimidagi Oliy Majlisdagi Qonunchilik palatasiga iltimosim, taklifim shu bo'ladiki, juda tezlik bilan pishiq va puxta ishlangan klasterlar to'g'risida qonunda, kooperatsiyalar to'g'risidagi qonunda tezlik bilan ishlab chiqib amaliyotga joriy qilinishini taklif qilaman. Chunki bu prezidentimiz yuritgan siyosatda ham bor shu narsa. Kooperatsiyalar to'g'risida qonunda, klasterlar to'g'risida qonunda ishlab chiqishda prezidentning ma'ruzalarida ham, takliflarida ham qayd qilinib kelinyapti. Shuning uchun Oliy Majlisning Qonunchilik palatasi deputatlari zudlik bilan pishiq va puxta ishlab chiqilgan klasterlarning qonunini ishlab chiqish kerak. Kooperatsiyalar to'g'risida qonunni ishlab chiqish kerak. Amaliyotga joriy qilinganda bular kelgusida hech kim kafolat berilmaydi. Klasterlar faoliyati yo'lga qo'yildi deganda ularning faoliyati qonun bilan tartibga solinmagandan keyin kelgusida sudlar oldida nizolar paydo bo'lganda, sudlarga klasterlarning taqdiri bilan bog'liq nizolar ko'rilayotgan jarayonda ularning faoliyatini tartibga soluvchi qonun bo'lmagandan keyin kelgusida sudlar tomonidan ham qonuniy qaror qabul qilib bo'lmaydi. Chorxon aka, bildirilgan fikrlar, mana shunaqa bebaho ma'lumotlar va batafsil javoblar uchun sizga minnatdorchilik bildirib qolaman. O'ylaymanki, sizning faoliyatingizda ham mana shu olib borayotgan fidokorona mehnatlaringiz hali mevalarini beradi. Bu sohada ham o'zgarishlar, ijobiy o'zgarishlar hali ko'p bo'ladi. Rahmat.